Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasining qo'lyozmalar nodir va alohida qimmatga nashrlar xizmatida 30 mingga yaqin kitoblar saqlanadi. Ular 13. asrdan 19. asrgacha yozilgan qo'lyozmalar, tosh bosma kitoblar, g'arbiy Yevropada 16. asrdan 19. asrgacha chop etilgan kitoblar, shuningdek o'sha O'zbekistonda birinchi tipografiyalar paydo bo'lishi bilan chop etilgan gazetalar, jurnallar kutubxonamizni nodir fondlari sanaladi. Chunki ular xalq xo'jaligi, ilm-fanda ilmiy tadqiqotlar uchun juda katta ahamiyatga ega bo'lgan muhim fakt va hodisalar haqida ma'lumotlar beradi. Shundan kelib chiqib, fondning saqlanishi, to'liqligi va butligi masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hujjatlarni konservatsiya qilish deymiz. Hujjatlarni konservatsiya qilish o'zi nima? Saqlashni ta'minlashda yordam beradigan omillar. Vaqt o'tishi bilan sellyulozani polimer zanjirlarining buzilishi sodir bo'ladi. Sellyulozaga hamroh bo'ladigan moddalarning kimyoviy tuzilishi o'zgaradi. Saqlash tartibi: harorat, namlik, yorug'lik, tozalikka rioya qilmaslik qog'ozni buzilish jarayonini tezlashtirib yuboradi. Milliy kutubxona fondlarida saqlanayotgan nodir nashrlar, qo'lyozma asarlar va litografiyalarni ta'mirlashda oldimizga ikkita asosiy maqsadni qo'yamiz. Birinchi maqsadimiz bu ularga yetayotgan zararlanish protsesslarini to'xtatib, jarayonni to'xtatish bo'lsa, ikkinchisi ularning yo'qotilgan funksional imkoniyatlarini tiklashdir. Biz amalga oshirayotgan barcha o'zgartirishlar ma'lum prinsip, restavratsiyaning prinsip va qonunlari asosida amalga oshiriladi. Biz bu muolajalarni amalga oshirishda restavratsiya va konservatsiyaning asosiy qonunlari bo'lgan asarning asosiga, ya'ni uning tarixiy autentikasiga zarar yetkazmaslik, amalga oshirayotgan barcha ishlarimizni orqaga qaytib borish imkoniyati bo'lishligi va kitobga nisbatan minimal darajada intervensiya qilishni asosiy niyat qilib qo'yamiz. Asarning tarkibiga ta'sir qiluvchi o'zgartirishlar neytral vositalar, ya'ni maxsus neytral asosga ega bo'lgan yelimlar va maxsus materiallar bilan amalga oshiriladi. Nodir kitoblarni ochishda 180 gradus ochish ruxsat etilmaydi. Uni 120 gradusda ochish talab etiladi. Chunki uni muqovasiga kirishiga katta zarar yetadi. Shuning uchun ota-bobolarimiz bekorga ham bunaqa lavhlardan foydalanishmagan. Hozirgi paytda namoyish qilishda, kitoblarni ko'rgazmalar tayyorlashda mana bunaqangi kitob tagliklaridan foydalanamiz. Restavratsiya tadbirlaridan tashqari qo'lyozmalar yoki nodir nashrlarga nisbatan preventiv konservatsiya muolajalarini amalga oshirish ham maqsadga muvofiq. Preventiv konservatsiya amaliyoti o'z ichiga qo'lyozmaga yetishi mumkin bo'lgan butun zarar va tashqi nojo'ya ta'sirlarni kamaytirishni oladi. Mana shu preventiv konservatsiyaning eng muhim aspektlaridan bittasi bu qo'lyozmalar uchun preventiv qutilar yasash hisoblanadi. Biz bu qutilarni yasashimizdan maqsad ichidagi qo'lyozma yoki tosh bosmaga imkon qadar kam miqdorda umuman zarar yetmaslikni maqsad qilganmiz. Bu qutilarimiz asosan ikkita qismdan iborat. Birinchi qismi qo'lyozmani yoki tosh bosmani olamiz, olib uni unga mos tarzda o'lchimlarni o'lchab imkon qadar o'ziga qolipga mos tushganday qilib yasab olamiz. Bu asosiy ikkita shaklda iborat. Mana bu ikkalasi, ma'lumot joylashadi. Ikkinchi qismi bu mana bu holatda bo'ladi. Bu holatda bo'lib mana ham judayam mehr bilan shoshilmasdan yaxshi o'lchamlarni olib yasasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana shu holatda bo'ladi. Ko'rinishi hali ko'rinadi. Buning ustiga
özümüzde var imkanlarda gelip çıkan holatda mana bu materiallardan qoplar, chiroyliqlab yasab arxivga topshiramiz. Maqsadimiz shu. Qo'lyozmalarni original variantlarini saqlash maqsadida elektron variantlari yaratiladi. Kitobxonlarga elektron variantlari taqdim etiladi. Ayrim o'sha ilmiy o'rganish paytlarida olib chiqilmasa, u o'sha javonlarda maxsus qutilarda saqlanadi. Shu bilan birga kitoblarni namoyish qilishda ham shu originalga zarar yetkazmaslik maqsadida o'sha restavrator xodimlarimiz tomonidan kitoblarni bunaqa mulyaj variantlari ham tayyorlanmoqda. Originaldan farqi bo'lmagan o'laroq mulyaj variantlari namoyishlarga qo'yiladi.